Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarim, qadrdonlarim, jigarlarim. Bugun 12-iyun kunini Xudo xohlasa niyat qilib ehsondan boshlaymiz. O'sha va'da qilgan $300 pulimizni to'g'risi kelishib 3 ta odamga bo'lib berishga qaror qildim. Bu birinchi hammalarimizni, hamma obunachilarimni, sizlarning nomlaringizdan, ne только o'zimni. Xo'sh, ehsonni birinchi o'zingni yaqinlaringdan ko'r deydi. Mana shu o'zim turgan joyda o'zimda yaqin jigarlarim bor, amakilarimiz o'tib ketgan, Alloh rahmat qilgan bo'lsin. Keyin yana bor o'sha otasi erta o'tib ketgan yoshlar bor. Mana shularga Xudo xohlasa sizlarning nomlaringdan bugun mana shu $300 pulni aytib beramiz. Alloh hammamizni ishimizga rivoj bersin. Kuzatuvringlar. Qilayotgan ishlarimiz yoqayotgan bo'lsa, like, obuna bilan poddershka qilib turasizlar. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.